U Yusuf somsasi bizga o'chirib tegmayapti edi shuncha odamlar ichida. Asha aytdim, reklama qilib, shu media ishlatsa, shu ahvol bo'ladi dedim. O'shda номер один somsa, просто там вкус zo'r. Umuman yemagan bo'lsangiz, bir marta yeb ko'ring deyman. Gorgai Круговойdan Kafe Muslimda почти ro'parasida Kaganat deb somsaxona. Bu yerda Yusuf номер один somsa deb qaranglar. Chakana bir bu yerda o'zi ham ishlayapti. Ammo jumadan keyinla keldik, soat 2 dan 7 o'tdi. Lekin bitta tandir полный tugabdi. Ikkinchi tandir hozir уже tugayapti. Kelaverasizlar. Bu somsaxonada доставка yo'llari ham, доставка lar ham bor. Mana o'zi ishlayapti mana. Xizmatda somsasini qarang. Qo'li shirin, judayam профессиональный qiladi. O'zini qo'lidan o'tadi полный рост. Мариновка larini ham hamma yo'g'ini o'zidan qiladi. Nomerlarni qoldiraman, доставка ham, keyin доставка ga ham bilmadim. Bunaqa очередь bo'lsa, доставка ni bera olmasa ham kerak deb o'ylayman. Yana bilmadim. Kelaverasizlar. Olib ketgani yoki yeb ketgani o'zinglar kelsanglar, mana biz очередь da turibmiz endi. Kafe Muslim oldida почти и Gorgai Круговой.